makiyaj qilishdan oldin ko'z makiyajdan oldin doim konseller surib olaman konsiller surganimda sur e'tibor berganman makiaj ko'z makiyaj yaxshiroq turadi tenlar yorqinroq turadi va kechgacha tenlar o'chib ketmaydi och jigarang tenni olib ko'zimiz складkasiga пушистый kistочка yordamida suraman bu birinchi rang bo'ladi yaxshilab растушовка qilib olgandan keyin bundan sal to'qroq jigar rangni olaman va uni ham ko'zimni skladkasiga chiziqchasi bor joyiga surib yaxshilab растушевка qilib yboraman ikkinchi ko'zimga ham xuddi shunaqa holatda tенlarni surib растушевка qilib yuboraman eng muhimi растушовка qilish hisoblanadi endi uchinchi eng to'q jigar rangni olib ko'zimni chekkasiga surib yaxshilab bundan oldingi kistochkani olib растушевка qilib yoraman aynan ko'zimni chekkasiga to'qroq rang qolishiga harakat qilaman ikkala ko'zimni растушевка qilib olgandan keyin ko'zimni ustiga kontsiller suraman bugungi makiyajimiz katrис texnikasida bo'ladi katrиs texnikasi aynan ko'zni ustiga shunaqa konsellerni tekis qilib surib olish bo'ladi shunaqa holat bo'ladi ikkinchi ko'zimga ham shunaqa qilib surib olaman chegaralarini ozgina растушевка qilaman yumshoqroq ko'rinishi uchun bugungi макияжim matoviy bo'ladi hech qanaqa блеск yoki yaltiroq teng bo'lmaydi shuning uchun och bejiviy rangda ko'zimni ustiga konsiller bor joyiga surib olaman mana shunaqa applikator yordamida kimni ko'zi kichkina bo'lsa mana shu konsiler surgan joyimni sal balandrog'idan ko'zingizni chizig'i bor balandrog'idan sursangiz ko'zingiz kattaroq bo'lib ko'rinadi podvodka chizib olaman flamasterli podvodka yordamida albatta ko'zimga kiprigimga tush suraman maybelin firmasini eng yaxshi ko'rgan lesh sensational tushi yordamida tonalniй krem surib olganman va yuzimga bronzer suraman korreksiya qilish uchun ozgina румяно suramiz va highlighter. Hi highlagterda kayfiyatga qarab suraman bir xil payt yoqtiraman surishni bir xil payt yoqmaydi bugun surishga qaror qilganman labimni ustiga ham ozgina surib olaman endi labimga jigarrang qalamni suraman jigarrang rangdagi qalamni kontur qilib chizib olaman labimni ichiga esa mistaisni yetti yuz oltmish beshinchi raqamini suraman Men o'zi ko'pincha pomadani o'rniga qalamlarni ishlatishni yaxshi ko'raman qalamlar yordamida ko'p xil rang qilsa bo'ladi va oxirida labimni o'rtasiga ozgina блеск surdim mana shunaqa makiyaj chiqdi sizlar ham qilib ko'ringlar Juda ham oson va chiroyli makiyaj. makiyajim yoqdi degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr